assalomu alaykum barchaga protein strukturasi mavzusini o'rganishga xush kelibsiz proteinlar o'zbekchaga oqsillar deb tarjima qilinadi de va ular aminokislotalardan amino kislotalardan amino tashkil topgan bo'ladi aminokislotalarning o'zi esa o'z navbatida amino guruh hamda karboksil guruhdan tashkil topgan va ularning asosida uglerod asosi yotadi uglerod asosiga turli xil radikallar birikkan bo'lib mana shu radikalning turiga tabiatiga qarab aminikislotalar turlicha bo'ladi inson organizmida o'rtacha yigirmata aminokislota bo'ladi va mana shu aminokislotalarning turli xil kombinatsiyalari natijasida bir kishidan bizni organizmimizga kerak bo'ladigan oqsillar sintez qilinadi oqsillar enzim ferment biologik aktiv modda garmon shaklida organizmda faoliyat ko'rsatadi oddiygina muskul hujayrasini oladigan bo'lsak ham uning tarkibida qisqarish xususiyatiga ega bo'lgan aksin va miyazin oqsillari bor aynan mana shu aksin va miyazin oqsillari ham aminokislotalarning ma'lum bir tartibda kelishidan hosil bo'lgan aminokislotalar o'zining xususiyatlariga ko'ra bir qancha guruhlarga bo'linadi ya'ni klassifikatsiya qilinadi ular passiv zaryadlangan yoki negativ zaryadlangan bo'lishi mumkin agar aminokislota qoldig'i yoki amino guruh soni karboksil guruh sonidan ko'ra ko'proq bo'ladigan bo'lsa u passiv zaryadlangan hisoblanadi ya'ni argenin misolida bitta ikkita uchta to'rtta amino guruh va bitta karboksil guruh bor ya'ni amini guruhlar soni karboksil guruh sonidan to'rt barobar yuqori shuning uchun argenin passiv zaryadli hisoblanadi gissidin lizindham aynan shu narsa kuzatiladi agar amino guruh soni hamda karboksil guruh soni teng bo'ladigan bo'lsa bunda miki neytral ya'ni hech qanday zaryadga ega bo'lmagan amini deyiladi negativ zaryadlanganlari esa tarkibida karboksil guruh soni amino guruh sonidan ko'ra ko'proq bo'ladi bularga aspartat hamda glutamatlarni kiritish mumkin aspartat misolida ko'radigan bo'lsak karboksil guruh miqdori ikkita amino guruh miqdori esa bitta ya'ni karboksil guruhlar soni ko'proq hop bundan tashqari amino gidrofob bo'lishi mumkin gidrofil bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam qutblangan qutblanmagan guruhlarga ham bo'lishi mumkin o'z tarkibida tutgan bog'larning spesifikligiga qarab ham ai ma'lum bir guruhlarga bo'linadi ho'p endi proteinlar o'zi qanday hosil bo'ladi degan savolga javob beramiz proteinlar hosil bo'lishi uchun birinchi amino kislotaning karboksil guruhi ikkinchi aminokislotaning amino guruhi bilan bog'lanadi ushbu bog'lanish natijasida sodir bo'ladigan reaksiya odens kondensatlanish kondensatlanish reaksiyasi deb ataladi va bu jarayon natijasida suv molekulasi ajralib chiqadi ikkita aminokislotaning o'zaro qo'shilishidan bizda peptid bog'i hosil bo'ladi va hosil bo'lgan oqsil dipeptid deb nomlanadi ho'p shunda dipeptid yoki bo'lmasam monopeptidlarning tarkibida bir tarafida amino asos ya'ni amino guruh ikkinchi tomonida esa karboksil guruh yoki s terminal joylashadi ikkala amnikislota birikkan joydagi hosil bo'lgan bog'ga peptid bog' deb nom beriladi ushbu rasmda ko'rib turgan r bir r ikkilaringiz bu dastlabki boshlang'ich amnikislotalarning radikallaridir hop aminokislotalarning bevosita chiziq bo'ylab birikishi natijasida hosil bo'ladigan oqsil oxo strukturasi oqsilning birlamchi strukturasi deyiladi ya'ni shu rasmni ko'rib turishingiz mumkin chiziqda mana oqsil boshlangan qismi azot asosdan ya'ni amino guruhdan boshlangan keyinchalik lizin valin fenitain glitsin arginin, sistidin glutamin va hokazo tartibda peptid bog'lar hosil bo'lishi natijasida oqsil molekulasi uzayishda davom etmoqda va nihoyat u karboksil guruh bilan yakunlanmoqda agar bizga yana boshqa aminokislota guruhi keladigan bo'lsa unda amino guruh radikal karbon radikal hamda sohash bo'ladi oh hamda h ikki guruhni birikish natijasida yana peptid bog' hosil bo'ladi va ushbu aminikislota hosil bo'layotgan zanjirga qo'shiladi va oqsil molekulasini uzaytiradi takrorlayman oqsilning birlamchi strukturasi bu aminokislotalarning tizimli shaklda o'zaro birikish natijasida hosil bo'ladi va bu oqsilning eng sodda strukturasini hosil qiladi birlamchi strukturaga ega bo'lgan oqsil molekulasi biologik jihatdan nofaol hisoblanadi hamda ular orasidagi bog' juda ham zaif hisoblanadi ushbu bog'ni mustahkamlash uchun bizda gidrofil ushbu bog'ni mustahkamlash uchun bizda turli xil molekulalar orasida vodorod bog'lari hosil bo'ladi va ular oqsilga ikkilamchi strukturani beradi oqsilning ikkilamchi strukturasi alfa spiral hamda betta burmali qavat shaklida bo'ladi alfa spiralda bir aminokislota karbonli asosi o'zidan keyingi yoki yuqoridagi yoki keyingida joylashgan to'rtinchi aminokislotaning vodorod vodorodiga bog'lanadi va vodorod bog'ini hosil qiladi hop ushbu rasmda keling um, to'rtinchi amneksita degani nima degani to'g'risida gaplashamiz demak karboksil guruh oladigan bo'lsak undan keyin keladigan to'rtinchi amneksita qoldig'ini topamiz birinchi ikkinchi uchinchi va to'rtinchi aynan mana shu to'rtinchi azot qoldig'iga birikkan vodorod hamda karboksil guruhdagi kislorod orasida vodorod bog' hosil bo'ladi va bu unga ya'ni oqsil molekulasiga ikkilamchi strukturani bag'ishlaydi ikkilamchi struktura hozir ko'rgan misolimizda alfa spiral shaklida bo'ladi sababi ko'rib turgan bo'lsangiz spiral shakliga o'xshab oqsil molekulasi joylashgan bog'lanishni ushbu qonuniyatida polipeptid zanjir jingalak tasmaga ega bo'lganligi tushunarli bo'ldi bunda spiralni har bir qatori uchu olti aminokisloani o'z ichiga oladi mayli bu muhim emas lekin oqsilning ikkilamchi strukturasi hosil bo'lishda vodorod bog'larining ahamiyati yuqori ekanligi va aynan vodorod bog'i qaysi uglerod asosi hamda amino guruh asosi o'rtasida sodir bo'lishini bilib oldingiz endi amino kislotalarni radikallari spiralning tashqi tarafida joylashadi sababi ular gidrofil tabiatli bo'ladi endi betta burmali qavatda polipeptid zanjirlar ikki yoki undan ko'p qismi yonma yon joylashib a misol uchun bu birinchi polipeptid qism bo'lsa bu ikkinchi polipeptid qism ularning orasida vodorod bog'lari hosil bo'ladi va bu xuddi qog'ozni varaqlariga o'xshab daftarni ochib yopgandak varaqlarga o'xshab betta burmali shaklni hosil qiladi betta burmali shakl o'zing strukturasiga ko'ra parallel yoki antiparallel shaklda joylashadi parallel degani misol uchun boya bilan gaplashdik polipeptid azot asosiga ham azot uchiga hamda karboksil uchiga ega bo'ladi agar karboksil uchi bilan mana bu karboksildan boshlangan va azot bilan tugagan ikkinchi polipeptid ham azot uh, uglerod bilan boshlangan va azot bilan tugagan ya'ni ularni yo'nalishi bir biriga mos tushgani uchun bu parallel tur deyiladi ikkilamchi strukturaga ega bo'lgan oqsil murakkablashda davom etadi va turli xil bog'lar yordamida uchlamchi ko'rinishga ega bo'ladi palpipdidning ya'ni oqsilning uch o'lchamli umumiy strukturasiga oqsilning uchlamchi strukturasi deyiladi uchlamchi struktura asosan oqsilni tashkil etuvchi aminokislotalardagi radikallar hisobiga sodir bo'lib ya'ni ar guruhlar hisobiga sodir bo'lib ularni o'zaro vodorod bog'lari gidrofob bog'lar yoki disulfid bog'lari birlashtirib turadi mana bu yo'nalishda ketayotgan chiziq bu peptid bog'lar hisoblanib u aminokislotalarni asosini bir biriga birlashtirdi radikallar asoslari orasida hosil bo'ladigan vodorod bog'lar radikallar orasida hosil bo'ladigan gidrofob bog'lar hamda amnikisitalar orasida sodir bo'ladigan disulfid bog'lari bizga uchlamchi strukturani hosil qilishga imkon beradi bir qancha murakkab uchlamchi strukturaga ega bo'lgan qismlarning birlashishi oqsilning to'rtlamchi strukturasini hosil qiladi endi mana bu bizda uchlamchi strukturaga ega bo'lgan oqsil edi boshqa xuddi uchlamchi strukturaga ega bo'lgan ikkinchi oqsilning birikishi natijasida bizda to'rtlamchi strukturali oqsil molekulasi hosil bo'ldi keling shu o'rinda shu paytgacha o'rgangan narsalarimizni takrorlab olamiz birlamchi oqsil Struktural strukturasi aminikislotalar zanjirining oddiy ketma ketligidan iborat birlamchi strukturaga ega bo'lgan oqsil molekulasi vodorod bog'lari yordamida ikkilamchi strukturaga ega bo'ladi ikkilamchi struktura bizda alfa spiral yoki bo'lmasa beta lenta shaklida joylashishi mumkin ikkilamchi oqsil strukturasiga ega bo'lgan molekula ya'ni polipeptid, vodorod bog'lari gidrofob bog'lar, boglar hamda disulfid bog'lari yordamida uchlamchi strukturaga ega bo'ladi bir nechta uchlamchi strukturali polipeptidlarning o'zaro birikishidan to'rtlamchi oqsil strukturasi hosil bo'ldi oqsillar tashqi muhitning turli fiziologik kimyoviy omillari ta'sirida denaturatsiyaga uchrashi mumkin ya'ni o'zining tabiiy xususiyatini yo'qotishi mumkin mana bu normal murakkab to'rtlamchi strukturaga ega bo'lgan oqsil molekulasi deb tasavvur qilsak u tashqi muhit ta'siri natijasida o'zining vodorod sulfit gidrofob bog'larni yo'qotadi va o'zining tabiiy shaklini saqlay olmaydi agar tashqi muhit ta'sirlari yana qulay sharoitga qaytariladigan bo'lsa mana shu denaturatsiyaga uchragan oqsil molekulasi o'zini tabiiy holatini qaytarib olishi mumkin bu jarayon renaturatsiya deyiladi oqsilni qanday aminokislotalar qoldig'idan tashkil topganligini bizda genetik material belgilab beradi bu bizda dnk shaklida saqlanadi dnkdan oqsil sintez qilish jarayoni ikki bosqichga bo'linadi birinchisi transkripsiya ikkinchisi translatsiya deyiladi dnkda joylashgan kodni rnkga o'tkazib olish jarayoni transkripsiya deyilsa rnkdagi yechib olingan kodni ya'ni antikodonni amnikislotalar ketma ketligiga -məkizləri o'tkazish translyatsiya jarayoni deyiladi translyatsiya natijasida hosil bo'lgan oqsil turli xil kimyoviy reaksiyalar natijasida o'zgarishlarga uchraydi misol uchun ohash guruhi qo'shilishi mumkin bu gidroksillatsiya oltin guruhi qo'shilishi mumkin yoki bo'lmasam glikozilatsiya bo'lishi mumkin metil guruhi qo'shilishi mumkin atitil qo'shilishi mumkin shunga ko'ra post postmodifikatsiya turli xil guruhlarga bo'linadi keling endi siz bilan eng mashhur oqsillar to'g'risida gaplashamiz hop gemoglobin qizil qon tanachalari tarkibida gazlarni tashish uchun moslashtirilgan shu maqsadda ishlab chiqariladigan metaloprotein gemoglobin deb nomlanadi nima uchun metaloprotein? sababi o'z tarkibida metal ya'ni temir hamda oqsil moddasini tutadi gemoglobin 4 ta zanjirdan tashkil topgan bular alfa 1, alfa 2, beta 1 hamda beta 2. va o'z tarkibida gem guruhini tutadi demak gemoglobin o'z tarkibida gem hamda globin oqsillaridan tashkil topgan globin oqsillar strukturasiga ko'ra ular alfa bir alfa ikki bitta bir va bitta ikkiga bo'lindi ho'p gemoglobin qanday vazifalarni bajaradi u kislorod hamda karbonat angridni tashish funksiyasini bajaradi eritrosidlarning bufer vazifasini ta'minlaydi insulin meda osti bezidan ishlab chiqariladi va glyukozani muskul hamda yog' to'qimasi ichiga kirishini ta'minlaydi muskul hujayralarda hamda yog'larda glikogen miqdorini va yog' molekulalari sintezini oshiradi albatta mos ravishda işte. ya'ni muskul hujayralarda glikogen miqdori oshsa yog' hujayralarda yog' molekulalari sintezini kuchaytiradi inson ovqatlanib bo'lgandan so'ng uning qon tarkibida glyukozaning miqdori oshadi gulyukoza miqdorini oshishiga javoban meda osti bezi insulinni oshiradi insulin esa o'z navbatida muskul hamda yog' to'qimasida glut besh deb nomlanadigan retseptorlarni ko'paytiradi glut besh glyukozani hujayra ichiga haydaydi ya'ni bu misolda muskul hamda yog' to'qimasi ichiga haydaydi yog' to'qimasi ichida musk... yangi hosil bo'ladi muskul to'qimasi ichida esa glikogen shaklida saqlanadi insulin struktur jihatdan s peptid alfa zanir a zanjir hamda b zanjirdan tashkil topgan s peptid a zanjir va b zanjirdan tashkil topgan insulinni preinsulin deyiladi va bu noaktiv holatda saqlanadi u aktiv holatga o'tishi uchun s peptid kesib tashlanishi kerak va shunda faqatgina alfa zanjir va betta zanjir qoladi mana shu holatdagina insulin glut besh retseptlariga ta'sir qiladi va glyukozani hujayralar ichi hujayralar ichiga kirishini ta'minlaydi bugun sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan asosiy mavzularimiz shulardan iborat edi keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling